Bismillahirrahmanirrahim. Ruhi terbiye silsilesi sohbetleri devam edip gelip bugünkü künge anıqrağı bugünkü keçegideki boladigan sohbetimizde en uluğ İslami ahlaklardan en kereklik makamlardan biri bolmuş haya mavzusiga yetib keldik. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda, iltijo qilgan holimizda mana shu mavzuni qo'ldan kelganicha yoritishga harakat qilamiz. Hayo lug'atda uyatsizlikni teskarisi ma'nosini anglatadi. Boshqacha qilib aytganda, hayo aybdan yomonlanishdan qo'rqib ba'zi bir narsalarni tark etish, o'zini past olish va xijolat chekish ma'nosini bildiradi. Ya'ni o'sha bir ish bor, yoqimsiz ish, shuni qilsa uyat bo'ladi. Ana shuni qilsa ko'pchilik yomonlaydi. Shuni ham qildimi beodob deydi yoki behayo deydi, boshqa deydi. Mana shulardan xijolat bo'lib chekinadi-da, o'sha narsani tark etsa hayo qilgan bo'ladi. Lug'atda mana shu narsani hayo deyiladi. Bizda uyat ma'nosini ham ishlatamiz. Uyat bo'ladi, uyatdim, uyatdi yoki shunga o'xshagan gaplar mana shu hayo ma'nosida ishlatib kelingan. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz hayoni turlicha ta'riflaganlar. Bu ta'riflar bir-birini to'lg'azib keladi va bitta maqsadni bayon qilishga harakat qiladi. Chunonchi imomi Jurjoniy hayoni ta'rifida aytadiki, hayo qalbni qabih narsadan chekinishi va malomatdan hazir bo'lgan holda o'sha narsani tark qilish. Bir narsa bor. Ana o'sha narsa o'zi yaxshi narsa emas. Qabih, yomon narsa. Ana o'shani yaqiniga borgisi kelmaydi odam. Chunki borsa malomatga qoladi. Ana shu malomatdan hazir bo'lib uni tark qiladi. Mana shu narsa hayo deb ataladi, deydi imomi Jurjoniy. Boshqa bir ta'rifda hayo yomon narsadan cheklanish, yaxshi narsaga intilishga chorlaydigan xuluqdir deyilgan. Boshqa ta'riflar ham mana shu ma'noni atrofida aylanadi. Shariatda harom qilingan, man qilingan, makruh deyilgan narsalar bor. Urfda odamlar shunday yoqtirmaydigan narsalar bor. Shuningdek, odamgarchilik muruvvatiga to'g'ri kelmaydigan pastkash narsalar bor. Ana o'shalarni qilmaslik, qilishdan uyalishlik, o'shundan bosh tortishlik, undan uzoqda bo'lishga harakat qilishlik hayo deb atalar ekan. Ulamolarimiz hayoni ikki qismga bo'linadi, deyiladi. Deyishadi. Birinchi qismi xilqatda bor hayo. Yaralishda bor hayo. Ikkinchisi keyin kasb qilinadigan hayo. Alloh subhanahu va taolo inson zotini yaratganda va o'sha inson zoti onasidan tug'ilganda birga qo'shilib tug'iladigan
bir muncha xislatlari bor. Ana shu xislatlar ichida hayoga oidlari ham bo'lar ekan. Buni tug'ma hayo deyiladi. Ya'ni odamni yaratilishida o'ziga qo'shib yaratilgan, uni o'rganmaydi, ta'lim olmaydi, boshqa bo'lmaydi, o'zini tabiatida bor. Bunga misol qilib avratini ochilishidan uyalishni keltirishadi. Kichkina hech narsani bilmaydigan bolalar ham avratini ochilishidan uyalishadi. Buni biroq o'rgatmaydi, lekin shu tabiatida bor. Nihoyatda batarim bo'lib inson tabiatini yo'qotib, butun narsalarni unutib, yomonlikka mukkasidan ketganlar ham ba'zi bir narsalarni haqiqatdan boshqalarning oldida qilishdan tortinadi. Chunonchi shu avratini ochishni misol uchun. Shunga o'xshagan azgina bo'lsa ham insonda tug'ma hayo bor ekan. Bu birinchi qism hisoblanar ekan. Ikkinchisi endi inson katta bo'lib aqlini topib odamlar bilan muomala qilganda tarbiyadan, tarbiya orqali olib kattaroq bo'lganda din ta'limoti orqali falon narsa uyat, falon narsa harom, piston narsa makruh, balonini qilsa gunoh bo'ladi, bu ayib deganlarni o'rganib, ana o'shundan hayo qilishni o'ziga kasb qiladi. Bu tug'ma emas. Bu keyin kasb qilib o'zini ziynatlash uchun, yomonliklardan chetlatish uchun o'rgangan narsalari. Mana bularni kasbiy hayo deyiladi. Keyin kasb qilingan hayo. Boshqa ulamolar birinchisini nafsoniy deyishadi. Ikkinchisini, demak, xulqiy hayolar deyiladi. Endi shariatda maqtalgan hayo, o'shani qilmasa hayosiz deb nomlanib jazo beriladigan narsa ikkinchi kasbiy hayoga bog'liqdir. Birinchi tug'ma hayoda hech narsa yo'q. Chunki u tug'ma qobiliyat o'zi bo'laveradi. Uni qilganga savob yo'q, qilmaganga gunoh bor. Chunki uni qilayotgan odam o'zini majburlab, shahvatini yengib yoki boshqa qilib qilmaydi. O'z-o'zidan bo'ladi u. Ana ikkinchi kasbiy hayo insonning hisob-kitobi, savobi, gunohi boshqasiga bog'liq hayo bu. Niyat bilan shuni amalga oshirsa savob oladi, maqomi ko'tariladi, obro'si oshadi, hayoga beriladigan ajrdan, savobdan bahramandli bo'ladi. Odamlarning ichida ham hurmati oshadi. Ana endi o'sha narsani teskarisi bo'lsa, behoyalik qilsa, demak u tanqidga uchraydi, malomatga qoladi, yomonlanadi, gunoh bo'ladi. Bu dunyoyu oxiratda anchagina noqulayliklar kelib chiqadi. Ularni keyin o'rganamiz nima chiqishini. Ana mana shu holatni biz yaxshi bilishimiz kerak ekan. Ana undan keyin ulamolarimiz yana hayoni bir necha turlari bor deyishadi. Hayoni birinchi turi jinoyat hayosi. Ya'ni jinoyat sodir etib qo'yib, bo'lgan jinoyatdan uyalish. Bu har qadamda uchraydi. Buni bosh misoli birinchi shunaqa hayoni Odam Atodan ulamolarimiz misol keltiradi. Odam Ato birinchi shu jinoyatni qilganlarida, ya'niki Alloh taolo yema degan narsani mevasidan yeb qo'yganda qochgan ekan. Qochganlarida Alloh ha Adam mandan qochyapsanmi desa, yo'q, uyalganimdan qochyapman degan ekan. Noqulay bo'ldi de endi, o'zini yaratgan hamma narsani bergan zot qilma degan narsani qilib qo'ydilar. Ana endi Allohning huzurida nima? Jinoyatni qilib qo'yib, shu jinoyatni hayosi u kishini qochishga undagan ekan. Qilgan ishidan afsus, nadomat, o'kinch mana shu tarzda ifoda qilingan ekan. Hayoni turlaridan yana biri nuqson hayosi deyiladi. Allohning buyrug'ini amalga oshirishga harakat qiladi-yu, oxirgacha yetkazolmasdan ba'zi bir nuqsonga yo'l qo'yadi.
buyruğunu bajardi, qildi, qo'ldan keldi, ha? Nima bo'lsa bo'ldi. Lekin o'zini ko'yini chiqmayapti-da. Bu buyruq mana men qilgandan ko'ra kattaroqini qilish kerak edi. Men qila olmadim, nuqsonga qoldim deb buyruğu bergan zotga ko'rinishga, yaqin kelishga uyaladi. Bu odamlarning ichida ham bo'ladi. Otasi bolasiga ish buyursa, rahbar, ha? Ishchisiga ish buyursa, ya'ni tengdoshlar bir-birlarida bo'lsa, ana shu ishni qiladi o'zi. Bir yo'li bosh tortgani yo'q, qilmay qo'ygani yo'q, niyati yomon emas. Qildi-yu, ko'ngildagida bo'lmadi. Nuqson bo'ldi. Ana shundan uyaladi, hayo qiladi. Bu hayoni ham birinchi sodir bo'lishi Alloh subhanahu va taologa kechayu kunduz ibodat qilishga buyurilgan farishtalardan bo'lgan ekan. Shu farishtalar qo'llaridan kelganicha qilganlaru, lekin yana baribir shu nuqsonga yo'l qo'ydik degan ma'noda hayolari bo'lgan ekan. Hayoni yana bir turi ulug'lash hayosi deyiladi. Ya'ni hech narsa yo'q. Amirga isyon ham yo'q. Qaytarig'dan qaytmaslik ham yo'q. Lekin o'sha ishni sohibi juda ham ulug'. Ulug'ligi shu darajadaki qarshisidagi odam bolasi o'z-o'zidan uyalib ketadigan darajada. Ya'ni shundoq ulug' zotni e'tiboriga tushib qoldim men. Oldida turibman yoki bizni ham yodga olibdilar degan ma'nodagi hayo bo'lar ekan bu. Hayoni turlaridan yana biri istihola hayosi deyiladi. Istihola qildim degan so'zni hayoni o'rnida ham ishlatiladi. Bu hayoga Hazrati Ali'ni hayolarini misol qilib keltiradi ulamolar. Men deydi, juda ko'p mazisi bor odam edim. Mazi chiqqandan keyin g'usl qilaverib, sovuqda orqam qatib sovqotganimdan taxtaga o'xshab qoldi. Noiloj bo'lib qoldim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'ray desam, Fatimani e'tiboridan uyaldim. Istihola qildim. Kuyov bo'lganlar uchun shu mashinga o'xshagan, demak, ishni so'rashga uncha nimalari kelmagan, yuraklari dov bermagan, chunki qizlari mani oldimda bo'lib turib, qaynatamdan so'rasam qanaqa bo'lar ekan degan istihola borganlarda sahobalardan birlardan iltimos qilgan. Sen borib so'ragin, shunaqa bir odamni mazisi ko'p kelar ekan. G'usl qilaverib shunaqa bo'lib qopti, buni hukmi nima ekan degin deb deganda borib so'raganlarda yo'q, mazidan qilinmaydi deb aytganlar. Yana bitta hayoni turi karamlilik hayosi deyilar ekan. Bu hayo uyiga mehmon kelgan odamni mehmondan qilgan hayosi. Mehmon kelib o'tiribdi, gaplashyapti, uyni egasini ishi bor, turib chiqib ketdi deya olmaydi. Mehmonni, hurmati bor deb o'tiraveradi. Bu yerda ish ketyapti, boshqa qilyapti, mehmonni o'zi chaqirmagan. U kelib o'tirib gapdan olyapti. Ana o'shi ma'noda mehmonga bir narsa deya olmaydi. Chunki mehmonga ko'rsatilishi lozim bo'lgan karam shunga yo'l qo'ymaydi. Mana buni karamlilik nimasi hayosi deyilar ekan. Bu hammamizda har kuni uchrab turadi. Uyinga kelgan mehmonni karam ko'rsatishing kerak. Ba'zi vaqtida, demak, mehmon o'zining qadrini bilmasa, nimani hayosi to'sib turadi. Mezbonning hayosi unga biror narsa deyishdan. Ko'chada bo'lsa, boshqa joyda bo'lsa, darrov gap bilan to'g'rilab qo'yish imkoni bo'ladi, lekin uyda bo'lganligi uchun, mezbon bo'lganligi uchun bu narsani ayta olmaydi. Yana shunaqa karamlarni turidan bir odam o'zini nihoyatda past olganidan, o'zini xor zor sanaganidan ham nima? Hayo unga oriz bo'ladi. Misol uchun o'zi juda ham hurmat qiladigan odam bu yoqqa keling, birga ovqat yeymiz desa, ba'zi bir odamlar bora olmaydi.
hayo qiladi. Umuman o'zini ustozi bo'lsin yoki qandaydir bir hurmat qilgan odami oldida o'tirib ovqat yeyishga hech nimasi ko'tarmaydida, turli bahonalarni qilib qochadi. Uni o'shunaqa narsadan nima qilgani, o'sha o'zini pastga olib hurmatli ustozini yoki qandaydir bir ishboshchisini oldida hayo qilganligidan shu narsani yo'lga qo'ya olmaydi. Ayta olmaydi, deya olmaydi. Yana shunga o'xshagan hayoni turlaridan bittasi bandalik hayosi. Banda agar o'zini nihoyatda kimligini, haqiqatini bilib yetsa, Allohning huzurida hayo qilishi zarur, lozim, molobut. Ba'zi vaqtlarda o'zimizda ham bo'ladi, gaplashib o'tirib falonchi umrida biror marta tahajjudga uxlab qolmagan ekan desa, bu yerda uxlayotganlar xijolat bo'ladi. Biz ham yuribmizda manaqa odamlar bor ekan u. Deb o'zi xijolat bo'ladi, hayo qiladi. Men ham bandaman deb yuribman da endi. Ha? Men ham falonchiman deb yuribman da, manaqa odamlar bor ekan u deb hayo uni qamraydi. Hayoni turlaridan yana biri sharaf hayosi, izzat hayosi. Bir mo'tabar odam, katta odam, undan ko'pchilik yaxshi gap-so'z, yaxshi bir harakatlarni kutadi. Doim shunga o'rganishib qolgan u, ba'zi vaqtida bilmasdan shu o'ziga munosib bo'lmagan gap og'zidan chiqib ketadi. Yoki qandaydir bir zaiflik tutadida, xatti-harakatida o'zini sharafiga munosib bo'lmagan pastroq ishni qilib qo'yadi. Yoki birov sadaqa so'rasa, buni demak martabasidagi odamlar uchun uyat bo'lgan az narsani berib qo'yadi. Keyin o'zidan o'zi yanaqa uyaladi. Shu mani sharafimga to'g'ri kelmadi-da. O'zimda bo'lmasa yonimdagidan olib turib bermaymanmi shuni? Endi eshitganlar nima deydi mani deyishi bor. Yana bitta turi, 10-chi turi bu kishini o'zidan o'zi hayo qilish. O'zini ko'nglidan o'tdi, boshidan bir tajriba o'tdi. Birovlar bilmaydi. Lekin o'zini o'zi qo'ya sanam shu deb o'zini o'zi so'kadi. Bunda xuddi bu odamni ikkita joni boru, nafsi boru, biri ikkinchisini malomat qilayotgandek bo'ladi. Bu eng buyuk hayo deyiladi. Ya'niki mo'min musulmon odam o'zini o'zi tergashi, o'zini qilgan nojoya harakati, gapi so'zidan o'zini o'zi tanqid qilib, o'zidan o'zi uyalishi, hayo qilishi bu eng ulug' narsa deb ulamolar tomonidan nima qilinadi? Ta'rif qilinadi, aytiladi. Ilojini boricha siz bilan biz mo'min musulmon bandalar hayoni mana shu turlarini o'zimizda mujassam qilish paydan bo'lishimiz kerak, harakatida bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ikkita oyatda hayoni zikr qilgan. Bittasi Qasas surasida Alloh taolo o'sha Qasas surasida ko'proq Musa alayhissalomni qissasini zikr qilgan. Musa alayhissalom Fir'avn va uni qavmidan qochib Madiyanga borganlarida Madiyandagi suv sug'aradigan joy, ya'ni suv joyiga borib qarasalar bir to'p odamlar quduqdan chiqqan suvni oxiriga quyib turib, qo'ylarni sug'arishyapti navbat bilan. Sur-sur hamma o'zini oldin ishini bitirishga uringan. Ajnaqa qiychuv bo'lib turibdi-yu, ikkita qiz o'zlarini qo'yib bor ekan, qo'ylari suvga qarab yugursa ularni qaytaryapti. O'zini qo'yini qaytaryapti. Musa alayhissalom ko'rib, erkaklarga nimasi bo'ldi-da, shu bechora ayollarga qiyin bo'libdi-da. Buni u erkaklar bularga qaramay bir-birimdan qirpichoq bo'lishyapti. Bular nimaga bunaqa bo'ldi ekan? Deb borib, sizlar nima buna qilyapsizlar desa, ha, shunaqa biz hozir qo'yimizni to'sib turamiz, bular sug'arib bo'lib hammasi ketganda, suvxona bo'shaganda keyin biz sug'aramiz. Otamiz qari odam deydi. Qur'onning lafzi shu. Ya'ni ular biz ayol boshimizdan bu yerga orzu havas qilib kelganimiz yo'q.
otamiz qari, bizdan boshqa bir qo'yiga qaraydigan odam yo'q, biz sug'armasak sug'arolmaydi. Endi kelganimizdan keyin bular bilan kirib yerkalashib sursurga toqatimiz yo'q, biz ayolmiz. Shuning uchun qo'yimizni qaytarib turamizda, bular hammasi sug'arib bo'lib ketganda o'zimiz sug'arib olamiz deganda, endi keyin u kishi borib haligilarni demak bir yoqqa suradimi, nima qilsalar qilsin muddatdan oldin haligi ikkovi qizni qo'ylarini sug'arib chiqarib berdilar. Ya'ni mardlik qilib bir ojizalarga yordam berdilar. Ular boruvdi, otalari hayron qoldi, bir pasa sug'arib qaytibdi. Nima gap bo'ldi? Deudi, shunaqa bir odam, mehmon odam, shunday shunday ishlarni qildi. Kuchligi yaxshi, oriyatlik odam ekan, bizga yordam berdi. Deganda keyin otalari qizlardan bittasini boribsan bo'lmasa o'sha yigitni aytib kel. Chaqirib kel uyga. Biz endi o'sha qilgan xizmatiga bir taqdirlaylik uni degan bo'ladi-da. Ana shunda keladi. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrohmanirrohim. Faja'at ihtahuma tamsi ala istihya'in. Ana ashi ikki qizdan biri hayo bilan, istihyo bilan qadam bosib keldi. Qolat inna abi yad'uka liyajziya ajra ma saqayta lana. Bizi otamiz seni chaqiryapti. Bizi qo'ylarimizni sug'orib berganingni haqqini bermoqchi dedi. Mana shu yerda o'sha otani qizlaridan birini hayoli qiz ekanligi, istihyo bilan kelganligi, o'zini demak nihoyatda odobli tutganligini Qur'oni Karim bayon qilgan. Ana undan keyin Musa alayhissalom borganlar, u yog'i qissa davom etib ketaveradi. Mana shu yerda hayo vasfi kelgan. Xo'p, ikkinchi joyda bu Rasul Akram alayhissalotu vasallamni haqlarida. Bu ham uzun qissadan keyin nozil bo'lgan oyat karima. Qissani uning ishtirokchilaridan biri Hazrati Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasul Akram alayhissalotu vasallam onalarimizdan birlariga uylanib nikoh kunlarida Anas radhiyallohu anhuning onalari Ummu Sulaym Anas bu yoqqa kel deb chaqiradilar va tavr degan arablarni bir ovqat soladigan idishiga his deb atalgan arabcha ovqatni solib buni olib Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning oldilariga borgan va Allohning rasuli sizga onam salom aytdilar. Mana u bizdan oz narsa ekan, qabul qilasiz ekan deb bergin dedilar. Hazrat Anas aytadilar, men tavrni ko'tardim. Onamning aytganlarini qilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bordim. Allohning rasuli sizga onam salom aytdilar va mana buni berib yuboribdi. Oz bo'lsa ham qabul qilar ekansiz deb oldilariga qo'ydim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, sen chiq. Tashqariga chiq, bor. Falonchi, falonchi, falonchilarni va yana yo'lda kimni ko'rsang chaqirib keldilar. Hazrat Anas aytadilar, turib chiqdim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nomlarini aytgan odamlarni va yana yo'lda kim ko'rinsa, ularni hammasini aytib keldim. Odamlar hovliga, tashqariga, so'riga, hamma yoqqa to'lib ketishdi. Deganda eshitib o'tirganlardan biri adadlari qancha edi desa 300 tacha bor edi dedi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar, halqa halqa bo'lib o'tiringlar deb ovqatni qo'ydilar. Bir guruh yeb tugatib chiqdi, yana bir guruh yeb tugatib chiqdi. Hamma yeb bo'lgandan keyin ke Anas ol idishini dedi, borib tavrni ko'tarsam olib kelganimda og'irmidi, hozir olayotganimda og'irmi bilmay qoldim dedi. Ya'ni 300 kishi to'yib, yana qolgani avvalgisidan ko'pga o'xshab ko'ringan. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mo'jizalari. Oz taomni ko'payishi. O'zlarining uyida
nikoh kunlaridan birida birovni pishirib kelgan taomi, kichkinagina tavur degan idish, uning ichida his degan taom bor. 300 kishi yeb, to'yib, yana o'tiribdi ekan, egasi ko'tarsa, olib kelganidan ko'ra ko'proq ko'rinyapti ekan. Bu buyuk bir mo'jiza. Hamma ko'rgan, o'sha 300 kishi ham ko'rgan, u yerdagilar ham eshitgan, hamma biladigan, birovdan yashiriladigan joyi yo'q narsa. Buyuk bir mo'jiza. Lekin u mo'jizani hech kim esga olmaydi, chunki Rasululloh oldilarida turibdi, har qadamlari mo'jiza. Shundan keyin o'sha uyda o'tirib oxirgi taom yeganlar gaplashib o'tirishaverdi. O'tirishaverdi, o'tirishaverdi. Hali kelin bo'lgan onamiz, u vaqtda endi uylar har 5-6 xonali emasda bir xona. Nimalarini, yopinchiqlarini yopinib, devorga qarab o'tirishganimiz shular, kelin. Bular gaplashib o'tiribdi. Chiqishmaydi. Rasululloh hayo qilib, haligi karam hayosi shu yerda. Chiqinglar endi, ovqatni yedinglar, qoninglar to'ydi, deya olmaydilar. O'tirib, o'tirib, bir chiqib, Hazrati Anas orqalaridan ergashib bordim, dedilar. Boshqa onalarimizga hammasiga tinchmisizlar, assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlarmi, deb aylanib chiqdilar. Kelib qarasalar, yana o'tirishibdi. Ancha muddatdan keyin, ana keyin haligilar o'zlarini ortiqcha harakat qilayotganlarini bilishdi-da, turib chiqayotganlarida Alloh taolo oyat tushirdi. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiy degan mashhur oyat. Ey iymon keltirganlar, nabiyning uylariga izinsiz kirmanglar. Agar taomga izin bersa, kiringlaru pishishini kutib turadigan bo'lib kirmanglar. Ya'ni pishgandan keyin kiringlar. Sizlarni chaqirilsa kiringlar. Taomni yeb bo'lsa chiqinglar. Gapga berilib qolib ketmanglar. Ana shu narsalaringiz rasulga azor berar edi. Ha? Zalikum kana yu'zin nabiyya va yastahi minkum. Wallohu la yastahi minal haqq. Ana shunda qilib rasulullohni xijolatga qo'yganinglar bu yaxshi emas. Endi rasul alayhissalotu vasallam sizlarga chiqinglar deyishdan uyatar edi, mehmoni sizlar. Lekin Alloh haqni aytishdan uyalmaydi. Shu qilganinglar noto'g'ri bo'ldi. Degan oyatni tushirgan va keyin ana mu'minlarning onalaridan bir narsa so'raydigan bo'lsalaringiz ham hijobni fardlarni orqasidan so'ranglar degan buyruqni bergan. Mana shu yerda demak Rasul akram alayhisolatu vasallamning hayolari Rasulullohni himoyasida Alloh taolo haqdan hayo qilmasligi Qur'onda zikr qilingan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom haligi yuqorida aytilgan tug'ma hayoni eng yuqori cho'qqisida bo'lganlar. Hadislarda aytiladiki, Rasuli akram alayhissalotu vassalom chachvonni ichidagi o'smir qizdan ham hayoli edilar. Eng uyatchan qizlar o'smir qizlar bo'ladi, yopinchig'ini ichida turadi-yu, o'sha yerda ham uyalaveradi. Haqiqiy musulma muxlisa qiz bo'lsa, tarbiya ko'rgan. Ana o'sha tug'ma hayoda Rasuli akram alayhissalotu vassalom ana shu qizlardan ham hayoliroq edilar. Ba'zi bir beodob gaplar arobiylardan undan bunda chiqib ketsa, ular gapirardi, Rasulullohning yuzlari qizarib, uyalib ketardilar. Xo'p, kasb qilingan hayoni ham albatta eng yuqori nuqtasida Rasul akram alayhissalotu vassalom edilar. Ulamolarimiz aytadilarki, gunoh ishlarini qilish hayoni yo'qotadi. Birov gunoh ishni qilishni o'ziga ep ko'rdimi, behayolikni o'ziga ep ko'rgan bo'ladi. Gunohni qilaverish bor hayoni ham yo'qotadi. Demak, gunoh hayoning dushmani hisoblanadi. Gunohkorlar hayosiz bandalarga aylanadi. Shu yerda ulamolar yana bir savol tashlashib, unga ham o'zlari javob berishadi. Amr ma'ruf qilish hayoni taqozo qiladimi, yo'qmi? Yo'q. Amr ma'ruf demak hayoni
taqozo qilmaydi. Birov bir yomon ish qilayotgan bo'lsa, sen yomon ish qilyapsan deyishdan hayo qilaman deb jim ketavergan odam to'g'ri ish qilmagan bo'ladi. Odob axloq doirasida ana shuni noto'g'ri ish qilayotganini tushuntirish kerak bo'ladi. Yoki ba'zi bir kishilar o'ziga yuklatilgan vazifani, bandalik vazifasini qilmayotgan bo'lsa, buni qil deb amr qilish ham behayolik bo'lmaydi. Balki haqiqat kerakli narsa bo'ladi. Bunaqa deydi, narsalarni hayoga og'darib qilmay qo'yishlik bu aqllilikning dalolati emas. Xuddi deydi, bir qizni yoki ayolni bir bezori ko'chada xilvat joyda to'sib tajovuz qilmoqchi bo'lyapti-yu, u ayol meni odamlar bu holda ko'rib qolsa uyat qilishadi deb dod solmay indamay turibdi deydi. Xuddi shunga o'xshaydi. Agar voydod desa qochadi haliga. Odamlar nimaga voydod dedi demasin deb indamay turibdi. Indamay turishi uni o'zini boshiga balo bo'lishi mumkin. Indamay turganligi uni o'zini iffatini yoki namusini buzishga olib boradigan ish bo'lishi mumkin. Demak, shu katta narsani oldida kichik narsani hayo deyish demak to'g'ri emas dedi ulamolarimiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida hayo masalasi juda ko'p zikr qilingan. Eng mashhur hadislaridan biri al-imanu bid'un va sittuna shu'ba. Avlaha la ilaha illalloh va adnaha imatatul adza anit tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. İmanlı 70 neçte şubesi var. Onun en kattası La ilahe illallah. En küçükinesi yolda yatken adamlarga azar veredigan narsani alıp koyuş. Ve iman hem, haya hem imanlı şubelerden bir şubedir degerler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam boshqa hadislaridan birida aytadilarki innama adraka an-nasa min kalam an-nubuwati al-ula illam tastahi faf'al ma shi'ta. Nubuwatning payg'ambarlikni birinchi gaplaridan odamlarga yetib kelgani agar hayo qilmasang nimani xohlasang qilaver. Hayo qilmasang nimani xohlasang qilaver. Hayoyim bo'lmagandan keyin boshqa narsani e'tibori yo'q degan ma'nodagi gaplardan deyiladi. Boshqa bir hadisda nabiylarni qiladigan amallari mashhur amallaridan deb turib al-haya va ta'attur va siwak va nikoh deyilgan. Avvalgi payg'ambarlardan birdan-bir o'tib kelayotgan narsalardan to'rtta narsa bor. Shulardan bittasi birinchi o'rinda turadigani haya. Demak hayo barcha payg'ambar alayhimussalomlarning sifati bo'lgan ekan. Ta'attur xushbo'ylik, xushbo'y narsalarni sepib o'zlarini orasida olib yurish. Siwak tishni tozalab yurish, og'zini tozalab yurish. Hid chiqmaydigan bo'lib, sog'lom, chiroyli tarzda. To'rtinchisi nikoh. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki Al-haya'u minal imani wal imanu fil jannati wal badha'u minan nifaqu qi wan nifaqu fin nari. Haya imondandir. Iman jannatdadir. Behayolik munofiqlikdir. Munofiqlik dozaqdadir dedilar. Bir kuni Rasul akram alayhissalatu vassalam sahobalarga aytdilarki istahyu minallohi haqqal hayai qala qulna ya rasululloh nastahi walhamdulillah qala laysa zaka al istihya'u minallohi haqqal haya an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wa an tazkura al-mauta wal bila
dediler. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ettiler ki, ey adamlar, ey ümmetim, Allah'tan hakiki haya ile haya kılınlar. Hakkal haya. Şunda sahabalar ettiler ki, Allah'ın Resulü, elhamdülillah biz haya kılamız. Degen ediler, yok, ben sizler kılınan hayatını etmeyip ben. Ben Allah'a hakiki haya kılışını etmeyip ben. Bu kandav oladı. Bu, baş ne? Ve baş özü içiga agan narsalarını muhafaza kılış bilen buladı. Karınını ve karın özü içiga agan narsalarını muhafaza kılış bilen buladı. Ölümünü esleş, çirişini esleş bilen buladı. Kim ki ahiretini irada kılsa, bu dünyanı terk kılsın. Ana oşende Allah'tan hakkıl haya ile haya kılıngan buladı. Demek Allah'dan hakiki, tolu ve kanlik, mükemmel haya kılaban degen adam, başı ve başıdaki narsalarını muhafaza kısın. Başta ne var? Köz var, burun var, ağız var, kulak var, hamasını. Başının içinde miye var. Şularını haramdan, yamanlikten, beadaplikten, ahlaksızlikten muhafaza kısın. Miyasiga yomon fikr olib kelmasin. Gunohlarni rejasini tuzmasin. Birovlarga yomonlik rejalarini tuzmasin. Faqat yaxshilik, xayr barakani rejasini tuzsin. Ko'zi bilan haromga qaramasin, makruhga qaramasin, behayolikka qaramasin. Quloqi bilan ashnaqa narsalarni eshitmasin, burni bilan hidlamasin, og'zi bilan gapirmasin. Hammasini muhofaza qilsin. Karın, demek karın avukat yiyiş ve farzını istiyorlar. Karının paski kısmında farz var. Demek özünü zinadan saklaş, haram yollardan saklaş ve karını da demek haram nasıl kirmesliği, makruh nasıl kirmesliği, fakat halal ve keregiçe, hadden ziyade bu mesliği lazım, labut eken. Şu bulan birge bende, ölüm ne? Örgenden keyin kabirde çirişini hem oylab turuş kereydi daim. Ve şu bilen birge yine ahiretini, umudvarı bosa bu dünyanın artıkça ziynetinden özünü tiysin. Aynısı haram bosa, makruh bosa, nabab bosa, adabsizlikke sebep buladıkan bosa, bunlardan tiysin. Halal bosa, onga Allah'ına özü ruhsat bergen. Ana oşanda yine bende hakiki Allah'a haya kıyam bularken. Hayası hakiki hakkıl haya bularken. Bana bu elbette büyük bir makam hesaplanadı. Başka bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ayetediler ki El haya vel iman kurina izâ rufi'a ahaduhuma rufi'a al-âkharu. İman bilen haya birbirine tenginleştirip koyulgen, biriktirip koyulgen. Bittes kütarılsa ikincisi hem kütarıladı. Ana, iman bilen haya birbirine biriktirilgen. Bittes kütarılsa ikincisi hem kütarıladı. Bana çünkü hoşçakalın hadisler nihayette kop. Bunlarını daim okup, hayanın malikini bilip, çünkü amal kılıp duruşumuz gerek. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın madreselerinde ders algan sahabaları haya meselesi de hem başka makamlar kebi berçege ustaz bularlık derecede acayip bir makamlarga erişkeller. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir günü Ayşe anamızın üyelerinde yan başlayıp baldırları açık halde demalıp yatken ekeller. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu kirib izin sorabdiler. Kirsin deptiler. O kişi kirib, gaplaşıp, işlerini bitirip çıkıp getirdiler Resulullah uşa halatları da. Ondan ki Hazreti Ömer radıyallahu anhu kirdiler. O kişi hemşinde yapıptı. Resulullah uşa yanbaşlayan halları da o kişilerin hem çavallara cevabı çıkar var etti. Ki yani eşit hakkı yaptı. Kim eken dese Osman kirdi deptiler.
Resulullah turup oturdular dediler. Etraflarını doğruladılar da kirsin dedi. Kirgenliken gaflaşıp çıkarıp o kişi ketkenden keyin Ayşe anamız Allah'ın Resulü Ebu Bakır geldi bir halde bulduyuz. Umar geldi o şuvalıta devam ettiyiz. Osman geldi onun yüzünden turup o yüzü oynadıyız. Degene de Osman'dan farişteler hayal kıladı. Ben hayal kımayım ben dediler. Şuna değil mi? Osman'dan farişteler hayal kıladı. Ben hayal kımayım ben mi? Dediler. Ana yani, özlerini, ümmetlerinden bir kişinin hayasını şunçeli takdirlediler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya Fatıma-i Zahra'nı nikahlar bergenleri de bitti töşek, bitti yapınçık. Bitti kolda eğlendirilen tegirman, yine bitti idiş bergenler, başka yok hiç neyse. Nihayette kembağalı yaşayan iki oğulları. Hazreti Ali adamlarına kuduğundan su tartıp verip, o şey su, tartıp verken suğuna pul alıp, şundan rozga terip eterdiler. Nihayette çerçerdiler. Bir günü gelip ettiler ki Fatime sur tahta uğurup yerkelerim kavarıp gitti. Kollarım umumen mabul yaptı. Cüdayam katlık çerçe yapmayın. Resulullah'ın huzurlarına bir bağırıp hizmetçi soruyorsun bu masmak yani. Dediler. Fatime aramızı etti. Hanım dedi. Tegirman aylantına uğurup kollarım kavarıp gitti. Umumen cüda katlık çerçe yaptım. Tuğra etesem, bağırsam bağırayım de bağırdılar. Bağırıp kirip soruşu oturdular. Ha Fatime, ne demek geldin dediler. Sizge salam bergeni geldim dediler. Haliki aytişke haya kalıp çıkıp gitti dediler. Fakat sizge salam verip, bir salamlaşıp koyup ziyaretinizge geldim dediler. Başka nesene ait almasını çıkıp gittiler. Ana haya uluğlarımızın hayatı da bana şunaki oranı tutgen. Oranı kegende hayo qilishgan, lekin avvalgi aytgandek haq kelganda Allohning dini boshqa nimalar bo'lganda o'zini o'rniga o'rinlatib qo'yishgan. Mana shu va shunga o'xshagan narsalar siz bilan biz mu'min musulmon ummati Muhammadga mansub kishilarni hayoni demak qadrlash maqomida qalbimizda muqim turadigan hayo nomli bir maqom bo'lishi uchun harakat qilishimizga chorlaydi. Dinimizda ko'rsatilgan hayo qilinishi lozim bo'lgan har bir narsada o'z vaqtida va haqiqiy hayoni qilishimiz lozim. Buning uchun avvalgi maqomlarda aytgan gaplarimiz yana takror bo'ladi. Ilm, hol va amal kerak. Avval hayo, demak bu dunyodagi yaxshiliklarni barchasini o'zida jamlagan sifat ekanligini bilishimiz kerak. Hayo o'z egasini bu dunyoda ham, oxiratda ham obro'li qiladigan narsa ekanligi. Hayo hatto Allohning sifati ham shu. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Inna robbakum hayyun karim. Yastahi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi an yuraddahuma sifran." Robbingiz o'ta hayolik va karamli zotdir. Agar bandasi ikki qo'lini uzatib undan bir narsa so'rasa, qo'lini bo'sh qaytarishdan hayo qiladi deydi. Ana Alloh taolo demak hayo sohibi zot. Rasul akram hayoda Allohning bandalarining ichida eng yuksak nuqtaga chiqqan zot. Ulug'larimizning hammasi shu hayo sifati bilan sifatlangan. Ana siz bilan biz ham mana shu narsani ulug' bir maqom ekanligi, har bir kishiga zarur ekanligi, uni demak tushunib yetib haqiqatini ilm darajasida qalbimizda tasavvur qilishimiz kerak. Keyin qalbga joylash kerak. Qalb o'sha tasavvurni tasdiqlasin. Mana shu narsa bo'ladigan narsa bo'lsin deb tursin va keyin unga amal qilishga o'tish kerak bo'ladi. Mana shunda yana bir maqom bizda mujassam bo'ladi. O'zimizni musulmon shaxsiyat sifatida go'zal axloqlar bilan tiklash borasida yana bir muhim qadamni qo'ygan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hayoli bandalardan qilgan bo'lsin. Hayo maqomidan eng yuksak darajalarni siz bilan bizga ato qilgan bo'lsin.
Parvardigori olam hayot tufayli bu dunyoyu oxiratni najotiga erishishimizga o'zi sababchi bo'lsin. Vara so'zi arab tili lug'atida bir narsadan tiyilish, tortinish va xijolat bo'lish ma'nolarini anglatadi. Bizi tilimizga uni farhezgorlik deb tarjima qilganmiz. Ya'ni farhez qilib ba'zi bir narsalardan inson o'zini tiyadi.